Assalomu alaykum, dada. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Kelganingizni bilmay qolibman. Charchamadingizmi? O'tiring, qoringiz ham ochgandir. Bilasan, qizim, men erkak kishiman. Ko'p vaqtim ko'chada o'tadi. Sen ham katta qiz bo'lib qolding. Shu tarbiyang bilan shug'ullanadigan bir ayol kerak. Dada, men yosh qizga nasihatni o'qiyapman. Ko'p narsa o'rgandim. Kitob o'qiganing yaxshi, qizim, lekin senga ona kerakmi deyman-da. Ona dedingizmi? Ha, qizim. Ana endi gapiring. Suhbatimizni onam rahmatlini rasmlari ham eshitmasin. Chunki sizni hamma ayollardan qizg'anardilar. Bugun bir uyga borgandim. Ishga chaqirishganda. Dadalari olamdan o'tgan ekan. Uy juda saramjon, bitta kichkina o'g'li bor ekan. Dadajon, ayol qanaqa ekan? Chiroylimi? Ayolni ko'rmadim. Faqat o'g'li bilan gaplashdim. O'g'liga zo'r tarbiya beribdi. Haqiqiy erkak qilib tarbiyalabdi. Bilasan, qizim, u bolaga kichkinaligida ona tarbiyasi yetarli bo'lgandir. Senga shu yoshinggacha men bergan tarbiya yetarli bo'lgandir. Lekin endi senga ona tarbiyasi, u bolaga dada tarbiyasi kerakmikan deyman. Tushunarli. Dadajon, agar ukalarim yoki singillarim bo'lsa, meni unutib qo'ymaysiz? Bo'laman degan, qizim. Men sizni yaxshi ko'raman. Dada, o'sha ayolni uyi qayerdaligini bilasiz? Ha, Mani o'sha yerga boring. nimaga? Sovchilikka.